Shunday kimyoviy birikma bor. Manhattendagi olimlar o'ylab topgan. U tashqi ta'sirlarni o'zidan itaradi, suvni ham. Uning asosida birinchi bor tanklar uchun suv ta'sir qilmaydigan qobiq ishlab chiqishgan. Uni yo'q qilish mumkin emasdi. Ba'zi kompaniyalar o'ylab qolishdi: nega bu birikmani faqat harbiy sohada qo'llaymiz? Keling, uni amerikaliklar hayotiga olib kiraylik. Shunday kompaniyalardan biri DuPont edi. Ular PFOK birikmasini olib, C8 nomiga o'zgartirishadi va o'zlarining suv yuqmas qoplamalarini ishlab chiqadilar. Faqat tanklar uchun emas, oshxona tovasi uchun. Ular bunga teflon deb nom berishgan. Biroq boshidanoq nimadir g'alati edi. Teflon ishlab chiqarishda faoliyat olib borgan ishchilar ko'zlari xiralashib, hushlaridan keta boshlagan. DuPontdagilar buning sababini izlay boshlagan. Ular teflonni tamaki tarkibiga qo'shib, ishchilarga tarqata boshlaydilar. "Marhamat, bemalol chekavering." Va hammalari buyruqqa ko'ra cheka boshlashadi. Oqibatda deyarli barcha ishchilar kasalxonaga tushadi. Teflon ishlab chiqarilgandan so'ng bir yil o'tib, DuPontdagilar hammasini bilishardi. Ammo hech nima bo'lmagandek zararli chiqindilarni chiqarishda davom etaverishdi. Bochkalarga joylab, Ogayo daryosiga uloqtirishadi. 3M kompaniyasi PFOKni gilam, uy jihozlarida ham ishlata boshlagan. Ular maymunlarda tajriba qilgan. Maymunlarni hammasi o'lgan. DuPontdagilar buni bilmagan deysizmi? Ular ham sichqonlarda tajriba qilgan. Hayvonlarning ichki a'zolari ishib ketgan. Saraton rivojlangan. Keyin tajriba uchun homilador sichqonlarni olishgan. Sichqonlar bolasida ko'z deformatsiyasi paydo bo'lgan. Shundan so'ng hamma yosh ayollarni sababini aytib o'tirmay, teflon ishlab chiqarishdan bo'shatishgan. Syu Bellning zimmasiga C8 kislotasi joylangan yuzlab bochkalarni nazorat qilish kirardi. O'sha paytda Syu homilador bo'lgan. Uning o'g'li ko'z deformatsiyasi bilan tug'ilgan. DuPont mutaxassislari ayni defektlarni yangi tug'ilgan sichqonlarda kuzatganini senga aytgandim. Syu Belli DuPontga murojaat qilgan. Teflon tizimiga uni tasodifan olishmaganidan shubhalana boshlagandi. C8 tufayli bolam shunday tug'ildimi deb so'raganida, DuPontdagilar "Yo'q, albatta" deyishgan. Teflon ishlab chiqarishga oid u bilan bog'liq barcha ma'lumotlar sirli ravishda g'oyib bo'lgan. Bir yildan so'ng barcha ayollarni teflon korxonasiga qaytarishadi va hech kimga hech narsa aytilmaydi. DuPontdagilar hammasini bilishgan. Ular yillar davomida yoqib, havoga tarqatgan, chuqurga ko'mgan C8 birikmasi saraton paydo qilishini bilishgan. Ishchilarda saraton rivojlanishini, iste'molchilar sog'lig'iga ham jiddiy xavf tug'dirishini yaxshi bilishgan. Bu zahar nafaqat teflon tovalarida, bo'yoqlarda, matolarda, suv yuqtirmas kiyim va oyoq kiyimlarda, umuman biz foydalanadigan hamma narsalarda bor. Tushunyapsanmi? 40 yildan buyon C8 birikmasi zararli ekanini, tovalaringiz sekin ishlaydigan bomba singari ta'sir qilishini bilib kelgansiz. C8 odam tanasida umrbod qolishini ham aniq bilgansiz. Odam vujudi bunday kimyoviy birikmadan xalos bo'lishga qodir emas. Shularni bilib turib ham hech qanday chora ko'rmagansiz, chunki har qanday chora turi ushbu mahsulotning bozordagi o'rniga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Xulosangiz shunday. U sizlarga katta foyda keltirgan.